Assalomu alaykum. Bugun sizlarga asal haqida ma'lumot beraman. Asal hayot sharbati saxovatli tabiatda qadim zamonlardan asalning shifobaxsh xosiyati hammaga ma'lum. Tibbiyot ilmining sultoni Abu Ali ibn Sinoning yozishicha, asal mijozni tozalaydi, tomir yo'llarini ravon qiladi. Xunlik va gazakni shimdiruvchi quvvati bor. U xunlik va gazakni badanning chuqur yerlarini tortadi, go'shtni sasishi va buzilishini saqlaydi, chirikli chuqur yaralarni tozalaydi. Asal ko'z xiraligini ketkazadi. Uni tanglay bilan ezib so'rish, g'arg'ara qilish bo'g'imlardan og'riqlarni xalos etishga yordam beradi. Asal suvi me'dani kuchaytiradi, ishtahani ochadi, ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Achchiq tosh bilan mushtaraklikda temiratkani davo bo'ladi. Navqironlikni saqlash uchun ayniqsa yoshi 45 dan oshgan kishilar asaldan tez-tez iste'mol qilib turishlari kerak. Asal terini silliqlaydi, yuzga asal suriladi, 15-20 daqiqa turadi, iliq suv bilan yuvib tashlanadi. Yaxshi natijaga erishish uchun haftasiga 2 marotaba qo'llaniladi. Shirinliklar bilamizki, semirtirib xolesterinni ko'paytiradi. Asal bo'lsa teskarisi, ozdirib xolesterinni tushiradi, tomirlarni kengaytiradi, yurak faoliyatini yaxshilaydi, xotirani mustahkamlaydi, asabiylashish tinchlantiradi. Uxlashdan oldin yoki abedda 30 daqiqa oldin 1-2 qoshiqdan asal yeyish kerak bo'ladi. Asal yana uxlashni yaxshilaydi, oshqozon kasalligini davolaydi, ovqat hazm qilishni yaxshilaydi. Bunga asal limon qo'shib ichsa kifoya, charchash stressni oldini oladi. Odam asal yesa 1000 ta davo kiradi, 1 millionta kasal chiqadi deyilgan. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kasal bo'lganlarida sedana bilan asal sharbati ichganlar. Hadisda kelishicha kasallikni davolashda asal sharbatidan yaxshisi yo'q deyilgan. Asalli sharbat tayyorlash uchun asal va suv kerak bo'ladi. Bir choy qoshiq asal solamiz, ustiga bir stakan suv quyamiz, keyin aralashtirib, bu sharbatni har kuni ertalab och qoringa ichiladi. Uning tarkibida foliy vitaminlar, minerallar, amoniy kislotalar, yana bu epidemik kasalliklarni oldini olishda juda yaxshi foyda beradi. Mana fuq saytimizda asallari suti qo'shilgan, shifobaxsh asal va sidr qo'shilgan asallar bor. Asal ari suti asal immunitetni tiklash xususiyatiga ega. Uning tarkibida 20 ga yaqin amino kislotalar, ko'plab vitaminlar, 15 ga yaqin mikroelementlar bor. Qondagi gemoglobin miqdorini ko'paytiradi. Shuningdek, organizmni yuqumli kasalliklarga bo'lgan kurashuvchanligini oshiradi. Arterial qon bosimini me'yorlashtiradi. Sidr asali antibakterial, antibiotik xususiyatiga ega bo'lib, u tomoq og'rig'i, shamollash, oshqozon, ichak faoliyatini buzilganda, bo'g'imlar og'riganda, oshqozon og'riganda, oshqozon yarasida ham, immunitetni ko'tarishda ham keng qo'llaniladi. Ushbu mahsulotimizni Banafus saytidan yoki 95 kodli 177-00-05 telefon raqamlari orqali topishingiz mumkin. Keyingi videoroliklarimiz orqali boshqa tabiiy mahsulotlarimiz haqida tanishtirib boramiz. Podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.